assalomu alaykum kuzatuvchilar bilimdonlar kompyuter guruhi a'zolari bugun aynan maqtov yorliq faxriy shunaqa m diplom deymizmi shunga o'xshash narsalar bo'yicha fotoshop dasturida ozgina bilim kerak deyishdi işte, albatta so'rashdi işte. shu bo'yicha biz bugun ozgina darslik qilmoqchimiz qo'ldan kelgancha albatta kamchiliklariga videodagi yoqimsiz bir holatlarga agar bo'lsa uzr so'raymiz demak biz boshlashimiz kerkma bizda umuan olganda kerakli materiallar bor bu birinchisi fon aynan faxriy yorliq diplom va hokazo uchun ikkinchisi demak o'zbekiston ma'nosini beruvchi demak toshkentdagi o'sha taniqli bo'lgan o'zbekiston tanixli binolarni vektor holatdagi surati uchinchisi demak o'zbekiston bayrog'i va gerbi bular kerak uning uchun nima qilamiz biz ishni boshlaymiz fayldan sozdatga kiramiz ctrl nni bossa ham bo'ladi bu bo'yicha kiramiz biz ochishimiz kerak 21 birga yigirma bu degani de de e, de a 4 variant degani Fondni tashlaymiz birinchi o'rinda tashlab kattalashtiramiz fondni. shift tugmasi bilan kattalashtiramiz va tayyor bo'lgan bizda mana bu rasmni aynan ma'noni beruvchi f tugmasini bosib rejimga o'tamiz ya'ni yaxlit oyna rejimga o'tib изображения bo'limidan коrreкцияdan biz uni nima qilamiz rangdorligini pasaytiramiz chunki nima deydi ko'zga tashlanib qolmaslik kerak qolgan narsalarga nisbatan. mana tashadik. ana endi demakcontl I mean, oni bosib ham demak yana I mean, f rejimidan chiqib ketamizda toshkentni tashlaymiz buni tashlaymiz buy buni ham kattaytiramiz aynan shift tugmasi bilan kattaytiramizda buni biz непрозрачность degan narsa bor ya'ni ko'rinish darajasi sloyda sloyni ochganimizda mana bu sloyni demak mana непрозрачность ko'rinish darajasi yuz yuzda bo'lmaydi biz qiralashtiramiz yani bu narsani unaqa tiniq holatda bo'lmaydi aralastir mn ho'p judayam bir asosiy dizaynerlik ishi bizda tayyor deb agar aytsak bo'ladi to'g'rimi hmm? demak aytsak bo'ladi e, endi mana bu narsani boshqa turlari juda yam internetda ko'p agar fondi kerak bo'ladigan fonni boshqa turlari rosta ham internetda ko'p yana nima e, bunaqa logotip belgilar vektorli belgilar xohlagan shaharniki bor internetda olib tartib opsangiz bo'ladi endi nima qilishimiz kerak biz yozishimiz kerak e, t bilan nima deb debi maqtov yorliq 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 bo'zi q bo'ladi xo'p yorliq endi bu narsa rangini boshqa turini o'zgartirishimiz kerak yana tni bosib blokka olamiz va bu yerdan biz shrift turini tanlaymiz agar imkoni bo'lsa ichiga kirib adashmasam juda yam bir stilli bo'lishi ham shart emas maqtov yorliqlarniki qaysi birini biz tushursak bo'ladi bu bu narsani tanlash albatta o'zigizga bog'liq qaysi rangda qaysi shrift turida dizaynerlik qobiliyati va hokazo mana bunisi sal saln noodatiyiga men urg'u berdim <laughs> qo'yamiz <laughs> <laughs> ana <laughs> undan <laughs> keyin <laughs> nima <laughs> qilamiz <laughs> bunga rang berish uchun buni 2 marta bosib oyni ochamiz buni rangini biz berishimiz mumkin ko'kda aynan ko'kda berishimiz mumkin bo'ladi yoki masalan yashilda yashilda bersagiz ham yaxshi bo'ladi agar aniq ko'rinadigan bo'lsa qora yoki juda ham to'q bo'lmagan qora. mana buni beradigan bo'lsak agar xo'p yashil tanlab olaylik ya'ni ko'k tanlaymizda oblotка beramiz bunga obбlotкаsini albatta oq berishimiz kerak yoki yashil bersak ham bo'ladi bo'ladibo qo'ymasa qora bersak bo'ladi ajratib ko'rsatish kerak yoki abotkа berishdan ko'ra masalan ten soya berish yaxshiroq bo'ladi albatta l chiqaramiz kirgizamiz soyani ko'rinish darajasini pasaytiramiz buni rangini sal ochroq çıxarab... yashil rangda to'xtalaylik yashil rangga to'xtalamiz va ten bilan ko'taramiz mana endi bizda ko'rinadi bu narsa hop mana qo'ydik endi bizda asosan bo'ladi qanday chiziqchalar bo'ladi ya'ni nima uchun chiziqchalar matn uchun shift minus minusdachizis çızışı chizishimiz mumkin bo'ladinter to'rtta 5 beshta qator yetsa kerak menimcha enter oxirida kichaytiramiz interval kelib turib intervalni qarab olamiz Juda ham menimcha 30 yetsa kerak interval qo'ydik holatda mana tezkorlikda mana bizda ketgan bo'lsa olti minut atrofida vaqtimiz ketdi endi sizga ko'proq vaqtingiz ketadi nima mana bu fonlarni topish uchun bularni topish qirqilmagan bo'lsa qirqish lekin agar sizda detal tayyor bo'ladigan bo'lsa buni yasash demak muammo emas bu yoqda boshliq kim bo'lsa qaysidir tashkilot tomonidan uni pechati va o'sha rahbar topshirgan rahbarni qo'li yoki e tashkilot qaysi tashkilotdan berilayotgan bo'lsa uni agar logotipi bo'lsa logotipi e? masalan bo, e? yoshlar ittifoqi bor shunga o'xshagan qanadir jamiyatlardan beriladigan bo'lsa buni logotipini qo'yishimiz mumkin bo'ladi sanasi va hokazo va hokazo demak judayam bir bachkana bir ramkalar qo'ymadik biz e? oddiygina qilib qildik Ə, ramka qo'yish ham mumkin va hokazo umumiy struktura mana shundan iborat demak e'tibor uchun rahmat qandaydir yaa kamchiliklar bo'lsa yana, yana qanaqadir ko'proq narsa xohlasanglar demak so'rasanglar o'shanga yo'naltiriladi bu buyogda umumiy qanaqa qilib yasab olish mumkin endi rangi tusi qaysi detal ishlatilishligi u sizni o'zingizga bog'liq ko'rishguncha xayr